Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan bozor shamoli. Birodarlar, bugungi videomiz Andijon Yakkatut mol bozoridan bo'ladi. 2024 yil 23 may hafta kuniga juma. Saidal ayyom, hajjilma sokin juma ayyom. Barchamiz muborak bo'lsin. Birodarlar, sizlarga bugun chiroyli qilib yangi bozorga keldik. Yakkatut bozoriga birinchi marta kelishimiz. Sizlarga chiroyli qilib narx navosini, sigirlarni, qo'ldan kelgancha navoslarni, barcha turdagi hayvonlarni ko'rsatib, narx navosini yoritib beramiz. Bizlarni mehnatlarimizni qadrlab, qo'llab-quvvatlab, ozginagina mehnatimiz yoqqan bo'lsa, bittadan layk bosib, kommentariyada o'z chiroyli fikr mulohazalaringizni qoldiraverasizlar, qadrdonlar. Sigir bozoriga kiramiz, sigirlar narxlarini sizlar bilan birga ko'rib chiqamiz. Bozorda baholasa ajoyib bo'ldi bugun bozor. Shvedlar, chiroyli rossiy kiyimlar, barcha turdagini ko'rsatib beramiz do'stlar. Bizlar bilan birga bo'linglar. Qadrdon aka-uka birodarlar, bizda Telegram kanalimiz bor. Bozor shamoli deb qo'yib bersangiz, kelib chiqadi. Biz bilan bog'lanish uchun nomerlarimiz 90 407 50 70. Telegram, WhatsApp bor. Chorvalaring bo'lsa tashlab beraverasizlar. Biz sizlarga bespilotni kanalimizga qo'yib boramiz do'stlar. Hammalarga rahmat deb qolamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Mehnatlarimiz yoqqan bo'lsa bittadan like yubillatamiz qadrdonlar. Boshlaylik birinchisi mana chiroyli. Eston deydimi buni so'raymiz. Bolani novos ekan. Aka, bu nechinchi bolasi aka? 2-chi bolasi aka. 2-chi bolasi, bolasi novosdan so'raganlarga. Sutini nechta aka? 10 litr. 10 litr sutga. Nechi pul baho so'rayapsiz aka? 20 qilyapti bozor. 20 million so'm do'stlar. Bozorda savdosi bo'lyapti aka, bermayapti aka do'stlar. Aka, suti nechta buni? 10 litr. 10 litr sutga. Shunaqa yaxshi sigir boqaman deganlarga nomeringizni beramizmi? Mobodasi. Aka, 91 lik. 91 lik. 161. 161. 84 77. 84 77. Manzil qayerdan aka? Paxtaobod. Andijon Paxtaobod. Andijon Paxtaobodda birodarlar. Kelishib olsangiz dastavka qilib beraverasizmi? Kelishilgan holatda dastavka xizmatlari bor. Oma mol, yapti ochiq kuchli narsa ekan, chiroyli narsa ekan oma. Sifati ham har tomonlama chiroyli. To'qol variant deydilar, bolasi katta, bolasi xunajinidan so'raganlarga bozorini sizlarga narx navosini ko'rsatib yoritib beramiz. 3 boshlimi aka bu? 3 boshli ishqibozlariga do'stlar, qornida ham bor ekan, qornida 3 oyli. Ha, qornida 3-chi bola. Yosh ekanda bolas? Yaxshi mol ekan jonivor. Sifati ham o'zgacha ekan. Puli nechi pul aka? 20 million so'm kami bor. 3 boshli ishqibozlariga qornidagi 3-chi bolasi ekan. 17 million savdo bo'lyapti. Aka, sutini nechta buni? 8 litr sutga do'stlar. 17 million bozor bo'lyapti ekan. Yaxshi mol ekan. Ishqibozlariga nomeringizni beramizmi? Ayting aka. Nechili? 33 lik. 33 lik. 210. 11.50. 11.50. Manzil qayerda? 6-ko'l. Andijon Oltinko'l. Birodarlar, ishqibozlaring bo'lsa aloqaga chiqib o'rasizlar. Moli sifatli, chiroyli mol ekan oma. Yaziyamiz uni yaxshi, karobkalari ham butun mol ekan. Jonivor. Oq yelim, oq tutdi ekan. To'rt joyda addini, yaxshi mol ekan oma. Ha, kamovi. Aloqaga chiqib o'rasizlar do'stlar. Xo'jalik bobidan so'raganlarga, bolasi novos ekan. Nechinchi bolasi, hoji bobo? 3. 3-chi bolasi, sutchi. 10 litr sutga bolasi novoz, 3-chi bolasi. Puliga nechi pul so'rayapsiz? Nechi pul aytyapsiz? 18. 18 million kami bor, bozor hali savdo qilmadi, do'stlar. Yaxshimi olakan, Xo'jalik bob ekan. Davom etamiz keyingilar. Rahmat, bozoringizni bersin. Novoz maka bolasi. Novoz ekan, chiroyli ekan oma. Toza beribdi bolani. Nechinchi bolasi aka buni? Birinchi? Birinchi bolasi, bolasi novosidan so'raganlarga. Oma, toni ham toza mol ekan. Qop qora ekan, yaltirashdan qora ekan. Suti nechta aka buni? 10 litr sutga beraman deb aytib o'tyapti aka. Kelinlari ham, so'skalari ham chiroyli ekan. Aka, puliga nechta so'rayapsiz? 19 dedi, 16 beryapti. 19 million baho so'rayapsiz, 16 millionga sotmayapsiz. Birodarlar, 16 million so'mga sotilmayapti ekan bolamiz. Chiroyli, sifatli bola ekan. Aka, shunaqa yaxshi yosh sigir oqtirganlarga nomeringizni beramizmi? Beramiz. Ayting aka. 93 lik. 151. 151 47. Aka, ukalar aloqaga chiqaverasizlar, ishqibozlar bo'lsa. Ha, yaxshi mol ekan oma. Bo'yvasi ham kelishgan ekan. Bo'yvasi 1.25 bilan 1.30 o'rtasida ham bor. Yaxshi mol ekan. Davom etamiz.
Bola novosi aka sizga ham. Nechinchi bolasi? Ikkinchi. Ikkinchi bolasi, bolasi novos. Bola ham shved ekan. Sutini nechta ekanmi? 10 litr sog'ilyapti, 8 litrga beramiz deb aytib o'tyapti. Puliga nechmi so'rayapsiz? 21 deyapti. 21? 21 million so'm. Kami bor. Bozor nima dedi aka bunga? Sodasi. 200 ming so'm etib beray, 17 million. 16 million 800 ming. 16 million 800 ming so'm do'stlar, bozorda soda bo'lyapti. Bermayapti, ha? Yaxshi chiroyli mol ekan. Aka, birodarlar, mana sigirimiz sotildi 17 million 300 mingga. Bolasi novoz. Nechinchi bolasi edi aka? 4-chi bolasi 12 litr suti bor desa aka buni. 12 litr suti. Shimol aka. Bolasi ham shunday aka. Shved ishqibozlariga do'stlar. Mana bozorda narxi ham. 17 million 300 ming so'm. Yaxshi mol aka. Aka siz oldingizmi? Foyda berganlaringiz sotasizmi? Nomeringizni bering. 97-li. 972. 10-30 birodarlar, akamiz tirikchiligi oldi 17 million 300 mingga. Ishqibozlar ham bo'lsa aloqaga chiqib o'rasizlar. Bolasi novosdan so'raganlarga 12-13 litr sutga berdi dehqon akamiz. Yaxshi mol ekan. Bitta totinchi ekan mana shu yoqqa. Akalar tirikchiligi oldi, foyda bersanglar sotadi. Ishqibozlar aloqaga chiqib o'rasizlar oman. Molni qo'yibsizlar, 1.25 dan baland, 1.30 ga borib bormasdan. Shim ol ekan. Nechi pul usta? 16 million 400 ming so'da bo'lyapti. Bolasi novoz. Nasi ham. Usta nechinchi bolasi bu? 3-chi bolasi. Sutchi. Usta, usta. 8 litr sutga do'stlar. Bozor qimmat, aka birodarlar. Bozor arzon deysizlar, juda ko'plaring kommentariyada yozasizlar. Bozorda ham mana holini ko'ryapsizlar-ku. Qadirdonlar, juda ko'plaring to'g'risi obunachim sizlar, mazza qilaman sizlarga, xursand bo'laman-ku. Ey, gapni ochig'i juda ham eshitinglar mani, diqqat bilan iltimos qilaman. Bular bo'lmasa, hali xato kamchilik beayi parvardi yo'rdi. Bular bo'lmas gaplardan ham negativ yozavermanglar qadirdonlar. Abay parvar diyor. Hamma ayib qiladi. Qattadir tilimiz toyiladi, qattadir videoyimiz boshqacha bo'lib qoladi do'stlar. Sal narsaga ham hali yo'q narsa, ina uchishali narsani ham katta qilib gapirib, "Matta bunaqa qilyapsizlar, matta bunaqa qilyapsizlar" deb uydan ham chiqarsa negativ bo'lyapsizlar. Qadirdonlar, unaqa qilmanglar. Yaxshi insonsizlar. Undan ko'ra bozorni ko'ringlar. Xonadonlardan chiqaryapman. Qant olib ber, gazini bos, omadingni bersin, halolidan bo'lsin deb qo'ying. Insof sari baraka, hammani insofini o'ziga bersin. Alloh insof bermasa qiyin. Sizlar men gapirganlaring bilan. Ming bor uzr so'raymiz, gaplarimizda qattiqlik qilgan bo'lsak, lekin achinaman-da to'g'risi gaplaringa. Apomelaru rost gap achchi deydi, do'st. Achchi gapiradi deydi. Sizlarga men do'stman inshaalloh. Aka, bu shvetimiz bolasi novoz nechinchi bolasi bo'lsa? 3-chi bolasi. Sutini ichdi. 7 litr sutga bolasi novosni. Puli nechi pul? Aka, puli nechi pul? 18 million kami bor. 16 million 500 ming birodarlar bozorda savdo bo'lyapti. Shunaqa yaxshi sigir oqtarganlarga nomeringizni beramizmi? Ayting. Bu sotilib yetib bo'lsa yana sigir bor, ha? Bor, bor. 94li 180. 94li 180. 51-55. 51-55. Manzil qayerda? Paxtaobod madaniyat. Andijon Paxtaobod madaniyat. Madaniyat. Birodarlar, buni bular mesni bo'lsa, bulari Qirg'izmonlar. Qirg'izistondan o'tgan mollar ekan. Jonivorlar, chiroyli mol ekan, tekiz ekan. Nari yonidagichi ekan. 15 so'rashyapti erkak bolasi. Bolasi novos, 15 million bozorda savdo qilyapti. Mana shu oqtaga beramiz, o'rta beramiz. 5-6 litr sutga berar ekan, 10 litrga yaxshi bo'lsa beradi deb aytib o'tgan. Hozirgi nomerlarda aytdi akamizga,
ishqovozlaring bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Qancha bozor shamoli? Do'stlar, bolasi novosidan oqtarganlarga buni sutini nechta aka? 5-6taga beramiz, em qo'yibdi bu qobollar. Bolasi chiroqlar aka. Ikkinchi bola. Ikkinchi bolasi 5-6 litr sutga. 6 kurak. 6 kurak. Puliga necha pul? 16 berishyapti. 16 million so'm bozorda savdo qilyapti. Yani do'stlar, uch o'z sigir akamizdan bitta odamdan ishqovozlaring akamizga aloqaga chiqarasiz. Telefon qila oladi, mol ko'p bor. Bu YouTube da molingizni ko'rib, bozor shamolidan ko'rib telefon qilyapman desa, yengiroq bering aka, biz obunachilar. Obunachilar aloqaga chiqarasizlar. Dastavka xizmatlar kelishilgan holatda bo'ladi. Holatda bo'ladi. Kam bo'lmaydi. Do'stlar, aloqaga chiqarasizlar. Shimonlar aka. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Polvon, bu necha pul? 17 bolasi novoz 17 million so'm baho so'rayapti. Nechinchi bolasi? Birinchi bolasi. Suti nechta buni? Suti. 10 litr, 10 litr sutga birinchi bolasi 17 million so'm bozorda so'rayapti. Bozor necha pul qildi, polvon? 16, 16 million qilyapti. Shu bolasi ham go'zal ekan. Yoshi ham yosh. Rasa bitta dehqonchilikda dehqon aka ukalarimizga boqiyadi xonat. Bozor qimmat, sigir bozor gap toson. Qimmat bozor, davom etamiz. Xo'jalik bobidan so'raganlarga bolasi xunajin talg'ir oladi xonlari diqqatiga. Soskalari ham chiroyli ekan. To'rt joyda addemni. Aka nechinchi bolasi bu? Birinchi bolasi. Birinchi bolasi bolasi xunajin. Sutchi aka. 6 litr sutga. Yoshi ham yosh. Xo'jalik bob aka, pulichi aka. Million aka. 15 kami bor deyapsiz. 15 million so'm kami bor. Bozor nima dedi aka? Bozor 12 million, hozir 800 ming so'mga, aka 700 ga to'xtab turibdi. 12 million 700 ming. Bozor savdo qilyapti, bermayapti. Bola necha kunlik endi? Bola 1 hafta bo'ladi aka. Indiyapti. Bolasini chiroyli berib, to'q bosh berib. Ishqovozlarga nomeringizni beramizmi? 90li aka, 774. 774. 1917. 1917. Manzil qayerda? Manzil mo, Jahon bozori aka. Andijon Jahon bozorida. Kelishib olsangiz dastlabki xizmat bera olamiz aka. Kam bo'lmaydi. Mobodo sotilib yetib bo'lsa, sigirlar uchrab turadi. Xudo xolos aka, tuqqanlari bor bo'g'ozlardan. Kam bo'lmaydi. Bo'g'ozlari yangi tuqqanlar bor. Birodarlar, aloqaga chiqaverasizlar. Chiroyli mol aka, sifatli talg'ir mol aka. Davom etamiz do'stlar. Aka, bozoringiz bersin. Yo'q, ho'p, sog' bo'ling. Keyingi talg'ir. Nechinchi bolasiz aka bu? 3-chi bolasiz. Sutchi aka. 12-13 litr deb aytib o'tyapti do'stlar. Bolasi xonachi talg'ir ishqovozlariga. Puliga necha pul aka bu? Puliga 16 deyapti, kami bor deyapti. 16 million so'm kami bor. Bozor nima dedi aka? 14. 14 million so'm sotilmayapti bozorda. 1 litr qaymoq, 10 litr sut oladi. Bular ser qaymog'i talg'irlari 1 litr. 1 litr qaymog'i bor deb aytib o'tgan ekanmiz. Shunaqa 1 litr qaymog'i bor oqtarayotganlarga nomeringizni bering aka. 94 li. 654. 84. 84. 11. 11. Mobodo sotilib yetib qolsa yana uchrab turadi sigira sizda. Xudo xolasa birodarlar, aloqaga chiqarasizlar, ammo chiroyli sifatli tekiz mol ekan. 10 litr sut, 1 litr qaymoq sinashga berilaverar ekan. Shamol ekan, jonim. Davom etamiz videolar. Rossiyadan ham hazir bo'laveradi endi. Mayli, bering, xudo xolasa biz obunachilarimizga yengiroq beringa, iloyim bozoringiz beri sotilib ketsin. Xudo 1 litr dedingiz-a? Yaxshi mol ekan. Ammo haqiqatda. Hali gap bormi? Mol olishni bilmasang talg'ir oldingmi? Nimadir? Ha? Ashu gaplar bormi? Bu talg'irlar qaymoqli bo'ladi. Kam bo'lmaydi. Ishqovozlarning aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. Semiz novoz ishqovozlariga uyda novoz boqayotgan ko'ka birodarlarimiz diqqatiga, polvonlarni bir navolarni egalaridan bir so'rab chiqamiz. Novoz bozoriga kirdik. Chiroyli qilib ko'rsatamiz. Keyin boqma, yosh qunaji novoz bozorlarida chiroyli qilib abzor qilib beramiz. Qaysi biri sizdan? Bu ikkalasi. Bu bilan bumi? Nariga. Nariga. Bular necha puldan so'rayapsiz? Ular 50 million ikkovi. Juppiga. Do'stlar, 50 million so'm juppiga so'rayapti. Bittasi bu, bittasi bu. 25 million so'mdan bozorda so'rayapti, ya'ni juppiga. Aka, bozor pul berdimi? Aka, bozor pul berdimi? Kelyapti-ku savdo qilishga. Oldidami? Sizni xabaringiz bormi? Yo'q.
Do'stlar savdo qilyapti-ku. Savdosiga xudo xolasa o'tsa bir bilib o'tamiz narxni olsin. Ammo jonivor zo'r boqdi. Gap yo'q. Chiroyli bo'lib olsin. Bozoringiz bersin aka. Ana novoslar, birodarlar. Jonivorlarga boquvni e'tibor beringlar, go'zalligiga. Aka, bular nechi pullar bo'lyapti? Xabarlar yo'qmi? 60 million sotildi. Qaysi biri? Uni kichkinay bo'yicha o'simi? Birodarlar, 61 millionga sotilibdi. 1, 2, 3-chi novosimiz. 61 million so'm sotilibdi. Qish novoslar ekan, ona jonivor. Unchali qilib boqib qo'yish o'z osonmas, do'stlar. 361 bo'libdi, aka, shunaqa. Mana shu 300 mi, qizilda mana shu 300? Jonivorlar, chiroyli narsalar ekan. Uyda novos boqayotgan ko'kalarimiz diqqatiga, birodarlar. Qish novoslar ekan, sifat ham i boquvi ham yaxshi kuchli bo'libdi jonivor. Qo'li dard ko'rmasin. Chin ovozlar boqqan akamizga bittadan mehnati uchun lanki bosib qo'yamiz qo'llar. Qo'shib ber kimdan aka? Sizdanmi aka? Nechmi so'rayapsiz? 24 million. Shved parodish qog'ozlari ya birodarlar 24 million so'm baho so'rayapti. Aka bozor nima dedi? Endi kelib turibdi. Bozor hali savdo qilgan yo'q ekan do'stlar. Ammo jonivor yaxshi narsa ekan. Rasashi yemni chiqadigan paytga kelibdi. Rasa yeyman ham. Jonivor. Baland mol ekan. Ishqozlarga nomeringizni beramizmi? Ayting. 91. 91lik. 602 27 77. Ishqozlarning aloqasi ko'rasiz. Manzil qayerda? Manzil? Lagerda. Andijon lagerida, do'stlar. Bola lagerda. Nima? Magirmi? Magirda ekan. Ammo jonivorni ishqozlaring bo'lsa, havasga boqaman degan ko'kalarim uchun yemga tashab bir yil bir yil boqsa bo'lmi jonivorni? Zo'r bo'lib ketadi. Aka, bozoringiz bersin. Omadamiz. Qaysi birini savdo qilyapti? Qorani? Ikkosini. Nechi pul? 48.5. Do'stlar, 48 million so'm jupiga savdo bo'lyapti. Ya'ni qorasi bilan mana shvedga to'xtaydixona. 48 million so'm savdo bo'lyapti. Jonivorlar, qo'li dard yurmasin boqqan odamlar. Do'stlar, shunchalik qilib boqishda o'zi oson emas. Sifatan bor ekan. Semizlari ham zo'r ekan. Shimonlar ekan. Qadirdonlar, semiz novoslardan chiqdi. Yosh ko'chat o'spiri boqaydixon novoslarga o'tdi. Endi naqni osini chiroyli qilib ko'rsatib o'tamiz. Bular nechi pullardan so'rayapti? O'tganimda deb kami bor ekan. 6 million 500 ming so'mdan so'rayapti, kami bor ekan. Bozor puli berdimi? Endi. Endi, xohlasa endi kel. Shuni olsin. Ustad, bular nechi pullar? 6 million 500 mingdan bularda ham kami bor ekan. Bozor savdo qildimi aka? Bozor savdo qildimi? 6 million. 6 million so'mdan birodarlar savdo qilyapti, bermayapti. Bular nechi pullar aka? Buni yangi. 5 milliondan kami bor ekan. Bozor puli edi 4.5 dan. 4 million 500 dan. Jupiga 9 million qilyapti. 2 million qilyapti ikkovi. Shimonlar. Bular jupiga 12 million qilyapti. Qilarini aytib tepasi 100 so berib yuboraveramiz. Kam bo'lmay, yaxshi novoslar. Toshkanaldan. Bozor shamoli aka. Bozor shamoli. Shamoli, aha. Yaxshi mollar aka. Ha, YouTube da yozsangiz chiqqan gapchi. Nechi pul berdingiz aka? Nechi pul 100 ming aka? 200 ming so'm. 5 ming. Do'stlar, 4 million 800 ming bozor savdo qilyapti. Chiroyli novos ekan, novos chiqmoqlar. Sifatli. Aka, nechi pul so'rayapsiz unga? 7 million pul so'rayapti. Sifati zo'r ekan novos. Bozor nima dedi aka, pul berdim bozor? 61? 6 million 100 ming so'm do'stlar savdo qilyapti. Ekan bozor bermayapti. Yaxshi novos ekan. Hali nari keni so'raqman. Aka, bozoringiz bersin. Ustan nechi pul deyapsiz? 7 deyapti. 7 million so'm kami bor ekan. Chiroyli novos ekan. 6 million. 6 million so'm savdo qilyapti do'stlar.
Endi buni qimmatlashyapti, shu ko'klar bilan chiqdi, odamlar yetalab ham boqiradi. Xonazinlarni ham bir ko'raylik, do'stlar, sizlar bilan bir yil. Xonazin bozoriga kirdik. Savdo qilayotganini ko'rib qo'yaylik. Nechta pul bo'lyapti? 5 million beradi. Qaysi biriga? Birodarlar o'rtasida xonazin ishqozlariga 5 million so'm beradi, savdo qilyapti, ham bermayapti. Mana ko'ring, bo'ldi. Akalar, ukalar, sizlarga 3 ta bitta akamizda xonazinchalari bor ekan. Akamiz tanidi, onladi qatiy. 4 million 600 mingdan sotmayapsiz-da? 4 million 600 mingdan sotmayapti. Qiziqqanlarga nomeringizni beramizmi? Ayting aka. 33 lik. 725. 35. 33. Manzil qayerda? Paxtavotda. Paxtavotda. Dastavka bor, liboy joyi. Dastavka xizmatlari bor, kelishilgan holatda. Andijon Paxtavot. Manzil birodarlar aloqa qilib ko'rasiz. Kam bo'lmaydi. Rahmat, bozoringiz bo'lsin. Aka-uka birodarlar, xohlasa 21 minut sizlar uchun mehnat qilib, biz mehnatimizni qadrlab, bizdan like bosib, kommentariyada o'z chiroyli fikr, mulohazalaringizni qoldiraverasizlar. Hammalaringizga rahmat qolamiz. Keyingi shunaqa chiroyli, yaxshi siyomgalarda yana ko'rishishlikka Alloh nasib qilsin. Musofir yurtda bizni ko'rib turganlar, nima maqsadda borgan bo'lsanglar, Alloh maqsadlaringizni yetkizsin. Rahmat qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zingizlarni